O'zbekiston Respublikasi prezidenti ayrim dolzarb virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurashish chora-tadbirlarini takomillashtirish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Ushbu hujjat bilan mamlakatimizda virusli gepatitlarning oldini olish, tashxislash va davolash, aholi va tibbiyot xodimlarini emlash qamrovini kengaytirib borish, bu borada moddiy texnika ta'minotini rivojlantirish kabi ishlarning tashkiliy, moliyaviy jihatlari belgilab berildi. İnsan salomatligi, to'g'rog'i uning zaiflashuvi boshqa omillar qatori irsiy, yuqumli, orttirilgan kabi o'nlab sabablar tufayli kelib chiquvchi kasalliklarga ham bog'liq. Ular orasida virusli infeksiyalar alohida o'rin tutadi. Ayniqsa, dunyo miqyosida 2019-yilda boshlanib, haliyam to'liq nihoyasiga yetmagan koronavirus pandemiyasi bu muammoning qanchalik dolzarbligini yana bir kara isbotladi. Shuning uchun O'zbekistonda ham bu masala doimiy e'tiborda turibdi. Xususan davlatimiz rahbari 2022-yil 18-mart kuni sog'liqni saqlash sohasi vakillari bilan o'tkazilgan tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun mavzusidagi ochiq muloqotda ham boshqa dolzarb mavzular qatori mazkur turdagi kasalliklarni samarali davolash bilan bog'liq ishlarni yangi bosqichga olib chiqish zarurligiga alohida e'tibor qaratdi va bu boradagi profilaktika hamda diagnostika ishlarini o'z vaqtida amalga oshirish, aholiga ko'rsatiladigan tibbiy ijtimoiy yordam ko'lamini kengaytirish alohida o'rin tutishini ta'kidlab o'tdi. Shunda ayrim raqamlarga murojaat qilamiz. Tahlillarga ko'ra 2017-2021-yillarda O'zbekistonda 100 ming kishi virusli gepatitga chalingani, ularning 60%da kasallik surunkali ekani aniqlangan. Aytish kerakki, o'z vaqtida davolanmasa bu kasallik jigar sirrozi yoki raki kabi og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Masalan, Toshkent shahrida 2021-yilda o'tkazilgan tadqiqotda jigar sirrozi varakining tarqalishi har 100 ming aholiga 19 nafarni tashkil etishi ma'lum bo'lgan. Shu jihatdan O'zbekiston Respublikasi prezidentining ayrim dolzarb virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurashish chora-tadbirlarini takomillashtirish to'g'risidagi qarori alohida ahamiyatga ega bo'lib, mamlakatimizda virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurashishning asosiy yo'nalishlarini belgilab beradi. Ushbu qaror doirasida kasallikni yurtimizda tarqalishini oldini olish, kasallikka qarshi kurashish tadbirlarini mujassamlanganligi, ya'ni 2030-yilgacha kasallikdan skrining qilinish, ya'ni tekshirilishini 90%ga yetkazdirilishi, ushbu kasallikka qarshi kurashda faoliyat ko'rsatayotgan tibbiyot xodimlari va boshqa bir qator xodimlarni mana shu kasallikka qarshi emlash bilan to'liq qamrab olinishi, kasallikdagi surunkali holatlarni butunlay bartaraf qilish. Qolaversa, umumiy qilib aytganda, respublikamizda virusli gepatit B va C kasalliklarini tugatilishiga erishishga qaratilgan qaror imzolandi. Ushbu qaror doirasida tibbiyotda birlamchi bo'g'indan tortib to respublika miqyosigacha bo'lgan jarayonda fuqarolarni tibbiyotga murojaat qilishlari va bepul davolanishlari, yetarli darajada dori vositalari, reagentlar, vaksinalar bilan ta'minotni yana bir karra yaxshilanishi va ushbu kasallikka qarshi kurash tadbirlarini takomillashtirishdan iborat qilib qarorni belgilab qo'ydi. Qaror bilan 2022-2025-yillarda virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurashish chora-tadbirlarini takomillashtirish bo'yicha dastur, 2022-2023-yillarda epidemiologik ko'rsatmaga muvofiq davlat sog'liqni saqlash tizimidagi tibbiyot xodimlarini gepatit B infeksiyasiga qarshi emlash bo'yicha maqsadli ko'rsatkichlar tasdiqlandi. Ushbu hujjatlarda mamlakatimizda virusli gepatitlarning oldini olish, tashxislash va davolash, aholi va tibbiyot xodimlarini emlash qamrovini kengaytirib borish, bu borada moddiy texnika ta'minotini rivojlantirish kabi ishlarning tashkiliy, moliyaviy jihatlari belgilab berilgan. Qaror bilan 4 yillik dastur qabul qilindi. Bu dasturda virusli infeksiyalarga qaratilgan aniq rejalar belgilab qo'yildi. Tibbiyot xodimlarining gepatit B ga qarshi emlash bu juda samarali, ya'ni gepatit B qon orqali yuqishi eng xavfli bo'lgani uchun tibbiyot xodimlari ularni emlash ishlari amalga oshirish kerak bo'ladi. Bunda emlash ishlari 3 marotaba olinadi, ya'ni 3ta doza olinadi. 119 mingga yaqin tibbiyot xodimlar 2 yil ichida emlanishi belgilangan ushbu qarorda. Shu bilan bir qatorda yana 2023-yil 1 yanvardan boshlab barcha nodavlat tibbiyot tashkilotlari xodimlari albatta gepatit B infeksiyasiga qarshi emlangan bo'lishlari shart bo'ladi. Qarorga binoan 2022-yil 1 iyuldan boshlab har yili respublika aholisini virusli gepatitning B va C turlariga skrining tekshiruvini 1 million nafargacha, polimer zanjir reaksiyasi ya'ni PZR tekshiruvlari sonini 15 ming nafargacha, gepatitning C turi tasdiqlangan bemorlarni davolash ko'rsatkichini 10,5 ming nafargacha yetkazish belgilandi. 10,500 ta insonni to'liq bu kasaldan
davolash uchun katta miqdorda mablag' ajratildi. Mana shu tadbirlar uchun umumiy ajratilgan mablag' 4 yil uchun 47 milliard 500 mingni tashkil qiladi so'mni. Bu bugungi kunda mana shu C gepatitini davlat byudjeti hisobidan bepul davolash dünyanın 17 ta mamlakatida amalga oshiriladigan bo'lib, shular qatorida O'zbekistonimizda ham mana shu tadbirlarning belgilanishi avvalambor aholimiz uchun, shu bilan birgalikda tibbiyot xodimlari uchun ham juda katta yutuq hisoblanadi. Chunki bu kasalliklarni erta aniqlash va ularni o'z vaqtida davolash mana shu jigar sirrozi, jigar saratoni va boshqa og'ir asoratlarni oldini olishdagi eng asosiy muhim yo'nalish hisoblanadi. Ushbu qarorga asosan Toshkent shahari va respublika bo'yicha bu gepatitlarni, ya'ni virusli gepatit B, C gepatitlarni erta aniqlash rejalashtirilgan. Ya'ni skrining uslubi bilan. Skrining uslubi juda ham qulay uslub bo'lib, mana biz ko'ryapmizki, aynan bizani virusologiya institutida ko'p bemorlar o'zini bilmagan holda kasalligini, ya'ni aniqlamasdan asoratlari paytida kelib qolishadi. Shu jigar xastaligida ularda sirroz bo'lib, fibrozga o'tib ketib, ularning asoratini oldini olish albatta shifokorlarga ayni qiyin bo'ladi. Bu uslub bilan barcha hududlarda kasallikning juda ham erta aniqlanadi. Shuningdek, Virusologiya ilmiy tadqiqot instituti Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida Qrim-Kongo gemorragik isitmasi bilan kasallanib tuzalganlarning qon plazmasi banki tuziladi. Qaror bilan joriy etilayotgan muhim yangiliklardan biri 2022 yil 1-noyabrga qadar mamlakatimizda jigar surunkali virusli kasalliklarning yagona elektron reyestri ishlab chiqiladi. 2023 yil 1-yanvarga qadar qon va uning tarkibiy qismlari bilan ishlaydigan xodimlarga ega davolash profilaktika muassasalari, sanitariya epidemiologiya hamda mulkchilik shaklidan qat'iy nazar barcha tibbiyot tashkilotlarida mazkur reyestrni yuritish joriy qilinib, ularning o'zaro integratsiyasi yo'lga qo'yiladi. Hamma tekshiruvdan o'tgan fuqarolar hammasi elektron tizimiga kiritiladi. Elektron tizimida o'sha kasal chiqqan bemorlarni biz doimiy nazoratga olamiz, dispanserizatsiya o'tkazib turamiz. Ularga o'sha kuzatuv davomida agarda bitta dorini ta'siri bo'lmagan bo'lsa, ikkinchi doriga o'tkazishimiz va uni qo'shimcha qanaqa medikamentoz dorilarni qo'shishimiz mumkin. Boshqa yana tekshiruvlardan o'tkazib, ularning fibroz darajasini aniqlab va keyinchalik davo choralarini yana rejalashtiramiz va uni amalga oshiramiz. Bu elektron tizimida juda ham qulay bo'ladi. Chunki shifokorlar o'sha elektron tizimida har doim ochib, uni har bitta bemorni ma'lumotini ochib ko'rishga imkoniyat bo'ladi. 2024 yil 1-yanvardan boshlab esa nodavlat tibbiyot tashkilotlarida qon bilan ishlovchi xodimlar gepatit B infeksiyasiga qarshi emlangan bo'lishi hamda reyestrning belgilangan tartibda yuritilishi tibbiy faoliyatni litsenziyalash shartlaridan biri sifatida belgilanadi. Bundan tashqari prezident qarori bilan mas'ul vazirlik va idoralarga virusli infeksiyalar muammolari bo'yicha ilmiy tadqiqotlar uchun grant loyihalarini e'lon qilish, vaksina, dori-darmon, diagnostikumlar kabi vositalarni mahalliy sharoitda ishlab chiqarish bo'yicha takliflar tayyorlash, ommaviy axborot vositalarida mavzuga oid maqolalar, turkum teleko'rsatuv va radio eshittirishlar tashkil etish, joylarda mutaxassislar ishtirokida targ'ibot va tashviqot ishlarini kuchaytirish vazifalari ham yuklatildi. Qarorda belgilangan chora-tadbirlarni moliyalashtirish uchun davlat byudjetidan jami 92,5 milliard so'm, shu jumladan 2022 yilda qo'shimcha 4.9 milliard so'm sarflanishi rejalashtirilgan. Va shu o'rinda ta'kidlab o'tish joizki, bu mablag'lar eng zarur va kerakli ishga, xalqimiz salomatligini asrashga yo'naltiriladi.